assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun har doim o'xshab chiqadigan ham oson tayyorlanadigan yumshoqgina mazali piroglardan birini tayyorlaymiz bu pirogimizni xamirini tayyorlash uchun bor yo'g'i 5 minut vaqtimiz ketadi demak ishimizni boshlaymiz kattaroq chuqurroq idishimizga 1 stakan to'la yogurt solamiz Men mevali yogurtdan ishlatdim buni o'rniga oddiy suyuq qatiq yoki kefir ishlatishimiz mumkin 1 stakan to'la yogurt 220 g o'lchamda bo'ldi 180 g shakar solamiz 1 choy qoshiqda vanilin shakari va choy qoshiq uchida ozgina tuz qo'shamiz Juda ham yaxshi tamda chiqadi biroz tuz qo'shib yorsak pishiriqlarimizga 100 ml o'simlik yog'i solamiz va 2 dona o'rtacha kattalikdagi tuxum qo'shamiz masalliqlarimizni hammasi xona haroratida turgan iliq bo'lishi kerak va endi hammasini yaxshilab aralashtirib qorishtirib olamiz mikser ishlatishimiz shart emas venchikda yaxshi aralashtirib olsak yetarli bo'ladi tayyor suyuq massamizni chetga qo'yib turamiz ko'rsatib o'tganim pishiriq pışırıq sodasi pishiriqlar uchun ishlatiladigan soda kichkina choy qoshiqda yarim choy qoshiq ishlatdim bunisi limon soki tayyor limon sokidan ishlatdim yarim osh qoshiqda limon soki qo'shamiz sodaga tezda ko'pirib chiqadi reaksiyaga kirishib ozgina aralashtirib tayyor suyuq massamizga birdaniga qo'shamiz va yaxshilab aralashtirib olamiz limon soki bo'lmasa shart emas solish sodani o'zini suyuq massamizga solib aralashtirishimiz mumkin endi un bilan qavartma ya'ni разрыхлительni elakdan o'tkazib qo'shamiz 200-220 g atrofida un ishlatsak yetarli bo'ladi unni birdaniga hammasini qo'shmadim yarmini qo'shib biroz aralashtirib oldim xamir suyuq bo'ldi va yana qolgan yarmini ham qo'shdim unni kerakdan ortiq qo'shib yubormasligimiz kerak xamir suyuqligini ekranda ko'rsatib o'tganman mana xuddi shu holatda xamir tayyorlab olishimiz kerak pirogimiz xamiri tayyor endi qolipimizni yaxshilab hamma joyiga biroz sar yog' surib chiqamiz oddiy o'simlik yog'i sursak ham bo'ladi qolipim hajmini ham ekranda yozib ko'rsatib o'tdim tayyor xamirni hammasini qolipga quyib olamiz bu arada oldindan duxovkani ham tepa pastini baravar qilib yoqib qizitib qo'yishimiz kerak 170 gradusda 45-50 minut davomida chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqadi mana pirogimiz pishib tayyor bo'ldi yog'och cho'p bilan ham tekshirib ko'rsatib o'tdim cho'pimiz qup quruq chiqdi hamma joyi yaxshi pishgan pirogni birdaniga qolipdan oldim issiq paytida va endi buni to'liq sovutishga qoldiramiz pirogimiz tayyor to'liq soviganidan keyin kesib bemalol dasturxonga tortsak bo'ladi xohlovchilar har xil o'zini fantaziyasiga qarab bezatishlari ham mumkin ustiga shakar pudrasi sepib kesib chiroyli qilib dasturxonga tortishimiz mumkin man buni chetlarini biroz kesdim urvoq qilish uchun blenderda maydalab oldim albatta buni qilish shart emas xohishga ko'ra mana urvoq qilib oldim va pirogimiz soviganidan keyin ustiga biroz malinadan tayyorlangan e, pyure qo'yib surib chiqdim malinali pyureni tayyorlanish video retsepti kanalimda bor ko'rishingiz mumkin video ostida ham linkini qoldiraman va boyagi tayyorlab qo'yilgan urvoqdan sepib chiqdim har xil murabbolardan ishlatishimiz mumkin xohishimizga ko'ra pirogimiz to'liq tayyor kesib bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin ustiga yana biroz shakar pudrasi, ya'ni sahrni pudra sepdim mana kesganda ham bilinib turibdi qanchalik yumshoqligi Juda ham mazali yumshoqqina bolajonlar ham mazza qilib yeydigan piroglardan biri bo'ladi aytib o'tganimdek yogurtli e, mevali yogurt emas oddiy qatiq <laughs> ishlatishimiz mumkin uzr adashdim mana ichlari qanchalik yaxshi pishganini ko'rsatib o'tdim mevali yogurtga tayyorlaganim uchun xamiri biroz rangi xiraroq chiqqan agar oq ok, oddiy qattiq ishlatsak yana ham chiroyli bo'lib ranglari oppoqqina bo'lib chiroyli chiqadi albatta tayyorlab ko'ring hammaga yoqimli ishtaha har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting va yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling